Shundoq katta o'yladi, biza ham yolg'iz qolmaylikda, o'g'limni o'zimizga shu yerga o'g'il qilib olaylikda, qizim bilan baxtli bo'lib shu yerda yashasin. O'zbek aka, nima deysiz? Shuni aytmoqchi edim. Avvalo shu gaplarni gapirganingizga rahmat. Lekin onam bir Onamlarga man qarashim kerak. Onamlarni man onasini boqaman. Tashlab ketadi. Onamlarni tashlab ketolmayman. O'ylab ko'rdim, bularni shartiga roziman. Endi onamlarni ko'rib kelishga borib turaman faqat. Ana, rozi bo'ldilar o'g'il bo'lishga bizaga. Albatta. Ko'raman onamni. Rozi bo'l. Buni o'rniga o'zingizni qo'yingda, siz yolg'iz o'g'lingiz bo'lsa-da, sizni tashlab ketsa, qanaqa o'g'il bo'ladi u? Sen qanaqa erkak bo'lasan sen, ha? Qanaqa yaxshi ko'rish? Qanaqa yaxshi ko'rish? Qarab turadi onasi. Opa, rahmat. Sizlar katta odamlar bunga nasihat qilishinglar kerak edi. Zaqqumga aylandi tutgan oshlari, eng yaqin kimsalar jafodor bo'lib, ko'zidan yomg'irdek oqib yoshlari, faqat onam qoldi vafodor bo'lib. Xiyonat qildilar do'stlarim bir kun, ustimdan kuldilar do'stlarim bir kun, g'ard dushman bo'ldilar do'stlarim bir kun, faqat onam qoldi vafodor bo'lib. Muhabbat bog'ida edim beg'ubor, oppoq qishlarni ham o'ylardim bahor, sirimni ko'chaga sochganda dildor, faqat onam qoldi vafodor bo'lib. Qahrajonga do'ndi har mehribonim, gul tutib ortimdan tildilar jonim, g'iybatlar komiga ko'milgan onam, faqat onam qoldi vafodor bo'lib. Iqrorman haq so'zga garchi alamda, nadomat hislari sizar qalamda, bevafo atalmish yorug' olamda, faqat onam qoldi vafodor bo'lib. Endi avaylagin ushbu borimni, shodlik kun bilinmas dardu zarimni, dunyo eshitmaning bu iqrorimni, faqat onam.